yong'oq ko'chatlarini ekish mavsum tanlamaydi. Bugun mana shu ko'chatlar 5-mayda ekilgan, bugun 8-chi. Mana ko'rib turibsizlar, barglari ham so'ligan yo'q. Ekilgani suv quyilgan. Hozir mana ko'ramiz, yana davom ettiryapti shuni ekishni. Bu yong'oqlarimiz o'sha mevaga kirgan yong'oqlar, 2 yasharlik, o'sha serhosil yoshligidan hosilga tez kiradigan yong'oqlar navidan hisoblanadi. Bargi qancha nima bo'lsa, shuncha o'sishi yana yaxshilanadi. Mabodo bargi so'lsa, ikkita o'sha qandaydir noto'g'ri nimalar yo'q qilib qo'ysak, bargi so'lib tushadigan bo'lsa, qiyib qo'yamiz. Mana u yangi kurtaklar holatda, mana yangi barglar. Qolgan katta barglar qiyib qo'yamiz. Bu narroqlarda bu bargi qotib-qotib mana bunaqa bo'lib ketganlari ham o'zini tutib ketdi. Ekdik, suv qo'ydik. Endi buni ekishda chuqurroq qazib, bir kura chirindi, chirindi, keyin qum aralashtirib ekamiz. Sabab o'sha tomir olish uchun yerda qimtuvni yo'qotadi. Yerni qisish xususiyatini kamaytiradi. Hozir mana yangilarini ekamiz, ko'rasizlar. Hozir ham ekyapmiz amalda. Mana bu 2 yillik yong'oq ko'chatlari o'sha yoshligidan hosilga kiradigan. Mana shu holatda ham meva ko'rsatgan. Endi bu yerda yong'oqni ekish bugun 8-may, yong'oqni ham masalan hamma ko'chatlarda ham ekish mavsumini tanlamaydi. Yong'oqni ekish qanday bo'ladi? Hamma barcha ko'chatlarni ekishga o'xshab, shu 40-50 sm kovlanadi, yerda qazib turib, turpoqni olinadi. Shu turpoqni ustiga keyin chirindi. Agar yer o'ta siqadigan darajada sof turpoq bo'lsa, tuproqdan tashkil etgan bo'lsa, unga yana bir kurak qum aralashtiramiz. Qum, chirgan go'ng uchalasini tuproqni aralashtirib turib yaxshilab qorib. Keyin ko'chatni qo'yamizda, keyin ekishni boshlaymiz. Endi bu yerda yong'oq ko'chatni ko'chirishda ozgina xatoliklarga yo'l qo'yilgan. Mana ko'rib turibsizlar, tomiri chirigan. Bu yerga shikast, o'sha mana shu joyiga o'sha hali ko'chirish asboblari tekkanlik natijasida mana qancha shikastlik. Endi buni nima qilamiz? Biz albatta bu yerdan kesib o'sha sof joyini qoldiramiz. Mana ko'rib turibsizlar, mana tanasi sof joyi qoldi. Mana. Endi mana shunday holatda ekamiz. O'sha shikast yegan tomirlarni albatta kesib qo'yamiz. Endi aslida yong'oq ko'chatlarini qanday ko'chiriladi deganda, mana misol uchun mana bu yong'og'imiz shunday ekilib turibdi, joyida. Hali ko'chirilgan yo'q. Buni ko'chirish uchun mana ushlab turing. Xo'p. Mana bu shitkovoyda, mana shu kurakda bir marta oldik, yana ikkinchi marta chuqurlab olganimizdan keyin bir kun. O'sha kuni suv ochib, bunga arg'iga suv ochiladi, boshidan oxiriga suv ochiladi. Keyin rosa iyib, buni tomirlariga namlik borata yumshab qoladi. Keyin buni bu tomonga qayirib turib, sug'urib ko'chirib olsak bo'ladi. Oson. Ana shunda juda oson bo'ladi, tomirlar shikastlanmaydi. Yong'oqlarda tomiri 60-70 gacha nima bo'lib ketadi, tomir sanchib boradi. Shuning uchun buni ko'chirishda albatta o'sha yon tomonidan shitkovoy kurak bilan ikki kurak olib turib, ya'ni bir kun suv ochib qo'ysak, ertasiga ko'chirsak, mana shu eng maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi mana bu yong'oqlarni mana ekamiz. İp tortilgan. İp tortilgan mana ko'rib turibsiz. Endi qarang, bu yerda yana bitta narsaga e'tibor berishga, barglarini albatta quyosh aylanadigan tomoniga qarab turib ekiladi. Xabar hamma joyda mana. Turpoqdan endi tashlaysiz. Aralashtirib mana ko'rib turibsizlar. Aralashmalik tuproq. Mana bu chirindi, qum, tuproqni aralashtirib ekilganda juda tomir olishi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Endi suv quysamiz. Mana shunday qilib suv quyiladi-da bugun, keyin ertaga yoydan keyin buni bu yerda ko'tarib qo'yamiz. Bosish shart emas. Yo'q, bosish shart emas. O'zi suv bir xilda cho'kib bo'ladi. Mana bu yerda 16 ko'chalar ham bor, 16.
har qanday mevali daraxtimi ekilayotganda yaxshini yopilib ketsa, ana shu juda serhosil bo'ladi, o'sha ko'pchilik yedi, ko'p savobdi. Demak, yaxshi niyat qilish kerak. Albatta yaxshi niyat qilish kerak. Har qanday ekinni ekayotganda hech qachon janjal qilmaslik kerak. Bodring o'ladimi, daraxt mevali, daraxt bilan boshqa ekayotganda chiroyli niyat qilib, yaxshi bir nima deydi, bir kayfiyat bilan ekish kerak. Shu xudo xolisa yaxshi bo'ladi, ko'p meva qiladi, ko'pchilik yedi, savob bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Shunday niyat qilish kerak. Ana shunda xudo xolisa yaxshi bo'ladi.